Assalomu alaykum aziz do'stlar, kuzatuvchilar. Bugun mana 22 mart dushanba kuni 2026-yil. Urug'larimiz mana saf bo'lib chiqib turishibdi. Bodom ko'chati. Mana bu tomon o'rik mana. O'rik ko'chatlarimiz. Ko'chatga qiziqadiganlar bo'lsa, podpiskani bosib qo'ysani, layklardan bosib, qo'llab-quvvatlab tursani. Mana ko'chat yetishtirish bo'yicha videolardan joylab boraman. Kimgadir qiziq bo'lsa. Mana letosi levini obrezkasiga nechi? Obrezka. Letosi levida. Shunaqa obrezka qilinadi. Mana to'g'rimizdagi bog'da ham obrezka shunaqa bo'lgan mana. Mana shular hammasi leta sliva. Bog'lar chiroyli bo'lganda. Rosa gulladi mana. Kesmasa mevasi mayda qoladi. Leta sliva bor. Ispalin sliva bor. Mana joyga kartoshka ekkanmiz. Hozir kartoshka ham yaxshi bo'lib esdi. Ko'rsatadigan narsam olveli urug'imiz chiqdi. Olveli hozir ko'rsataman. Shoftali hali chiqmadi. Mana ba'zi joylarda bitta yarimta chiqib qolgan mana shoftali. Unaqa chiqmadi ko'p. Mana semerenki olmay rosa qilar ekan. Rosa gullabdi. Olvalimiz mana chiqdilar. Olval urug'larimiz. Salafanni ochamiz endi. Quyosh chiqsa kuydirib qo'yadi. Mana olmalarimiz chiqib kelmoqda. Sentabr oyida giloslardan ulaymiz. Har xil giloslardan. Mana. Mana mana mana. Chiqib kelishyapti mana. O'tlar ham birgalikda chiqishibdi o'tlar. O'tlardan xalos qilamiz endi dorilardan solib. Olvali senselarimiz ham ko'klab qolibdi mana. Olvali sense, gilos yo'q esa so'raganlar uchun. Ba'zilar olcha deydi, yana qaytaraman, olcha deydi. Bizda olvali. Yumron qo'ziqlar ham kavlab tashlabdi. Mana yumron qo'ziq hozir kavlabdi. Shu yerda mana yangi kavlabdi. Pista ko'chatlarimiz chiqibdi mana. Pista ko'chatlarimiz mana chiqibdi. Mana bu bexini yo'q esa. Bexini yo'q esa, mana olmani yo'q esa. Sensalarni ekkanmiz. Mana hammasi ko'klash boshlab qolibdi. Avgust oyida ulaymiz. Shunaqa videolardan joylab boraman. Kuzatishda davom eting. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.